vashingtonda ochilgan yangi bir ko'rgazma amerika tarixidagi qora kunlarni yodga soladi unda bu davlatda o'si bulg'aygan 100 dan ortiq yapon ijodkorining asarlari qo'yilgan bu insonlar ikkinchi jahon urushi davrida mudhish lagerlarda qamoqda saqlangan smitsin muzeyida ochilgan ko'rgazmadagi buyumlar uzoq yillar sir saqlangan deyarli unutilgan muzey xodimasi delfin Hirasuna ekspozitsiya mualliflaridan hammasi otamning yomboridan topilgan to'gnog'ichdan boshlandi deydi u to'nog'ich taqib borgandim do'stim qiziqib qaradi lagerda yasalgan dedim do'stim bunaqa buyumlar ko'p bo'lsa kerak deb qiziqdi ikkinchi jahon urushi yillarida mana shunaqa o'n lager qurilgan amerikalik yaponlar saqlangan bu ovloq joylarda ming to'qqiz yuz qirq ikkinchi yilning mayi yaponiya pel harbirga hujum qilgan kundan yarim yil o'tib 120 ming yapon ayollar va bolalar evakuatsiya qilinadi ularning ko'pi aqsh fuqarolari edi In small towns as well as large up and down the coast the moving continued It was a amerikaning g'arbiy shtatlarida ham tekshir tekshirlar kuchaygan yaponlarning gavay orolidagi Pearl harbirga qilgan hujumi sohil bo'yidagi g'arbiy shtatlarni dahshatga solgan editevakuatsiya jarayoni elsewhere... va lager elsewhere... hayoti haqida ko'plab materiallar saqlanib qolgan achiuro obata ismli odam lagerda san'at markazi ochgan u avval universitetda san'atdan dars bergan professor butun xotiralarini qog'ozga tushirgan. tushirganmine xotira daftari ham bor unda lagerdagi hayot tasvirlanadi Washingtonda o'tayotgan ko'rgazmada siz ko'radigan buyumlarning hammasi ham usta hunarmandlarning ishi emas odamlar majburligidan yasagan bularni mebel kundalik hayotda zarur jihozlar chunki lagerda faqat temir karavot bilan pichan solingan ko'rpalar bo'lgan sekin asta lagerni shinamroq qilish uchun bejirim mebellar yasashgan odamlar qo'lga tushgan narsadan foydalangan mana bu savat aslida qog'oz salfetka <imitation> lager yaqinida slanets koni bo'lgan odamlar o'sha tog' jinsini olib kelib idish yasashgan ikki lagerning o'rnida qadimda dengiz bo'lgan ekan ustalar chig'anoqlardan keng foydalangan hunarmandlarning aksariyati tajribali keksa yoshlilar bo'lgan ularni isse deyishgan yosh avlod esa asosan maktab sport bilan band bo'lgan ba'zilari ish sharqqa boshqalari esa armiyaga ketgan So is... keksalar katta yoshdagilar lagerda yolg'iz qolib o'ziga mana shunaqa ovunchoq topgan nazarimda bu insonlarning irodasi g'ururi tillarda doston ko'rgazma nomi gaman mushkulotga sabr va matonat bilan chidash degani jim yamaichi lagerga olib ketilganida 19 yoshda edi otam dardini unutish uchun duradgorlik qildi deydi u shunaqa go'zal buyumlar yasadiki otam ko'rib hayron qolgan edik hozir ham bor ular lekin ozod bo'lganimizdan keyin otam bu ishni qaytib qo'lga olmadi dehqonchilik qilib kun ko'rdi hayotini oxirgi damlarigacha shunday yashadi boshqa hunarmandlar ham shunday yo'l tutgan deydi delfin xirasunaturmush juda og'ir bo'lgan ko'p oilalar bor butidan ayrilgan hayotni qaytadan boshlashga majbur bo'lgan edi ular san'atga vaqt yo'q edi jim yamaichi va delfin Hirasuna kabi insonlar gaman ko'rgazmasini ko'rib ota onasini xotirlaydi amerika xalqi esa o'tmish xatosini tobat esda saqlaydi